2 yil. 2 yil. Aka, sizga bunaqa? Maniki 2,5. 2,5 yil. Charguz, Vnukovo Buxoro, Vnukovo Toshkent, O'zbekiston viloyatidan bugun Toshkent ikkita reys bor ekan. Ya'ni 51 dan 60 gacha полный O'zbekiston viloyatiga qaraladi. U tomonda Toshkent, do'stlar, 32 8 bagaj bilan bugun o'zimiz passajirlarimizni chiroyli qilib kutib olib kuzatib yuboramiz. Таможня контроль da bugun, aynan bugun очередь juda ko'p. Очередь ko'rib turibsizlar, juda ko'p. Чтобы отпечатка topshirib, biometrik данные topshirib, vaqt yo'qotishyapti. Agar ana shu yerda qolib ketsalar do'stlar, to samolyotga chiqishga borgungacha samolyotdan tushib ketib qolsa, biletlarning piyasida 100% bilet turib qaytmaydi. Ogoh bo'linglar. Kecha vaqtroq aeroportga kelinglar. Mana Vnukovo Toshkent bo'yicha dokumentlar kamchilik bilan o'zimiz chiqib oldik. Registratsiya зелёный zonaga kirib kelishyapti. Opa, sana qanday? Hammasi yaxshi bo'ldi. Mana Saidjonni yordami bilan dokumentimizda kamchilik bor edi. Shu yergacha yetib keldik. Rahmat. Ketdi hozir. 2 yil. 2 yil. Aka, sizga bunaqa? Maniki 2,5. 2,5 yil, mashalloh. Akalar, Rahmat. apalar, hurmatli insonlar, shunaqa xizmatlar kelsa, pastdagi nomerga murojaat qilsa, o'zimiz kutib oldik. Chiroyli kuzatib olamiz. Faqatgina bizni oldindan ogohlantiringlar. Aeroportga kelib faolga tushib qolmanga men yordam bermayman, qo'limdan kelmaydi. Bir kun oldin ogohlantirsangiz, chiroyli qilib akalarimga o'xshab, mana kuzatib qo'yaman, sog' bo'linglar.